o'lchov birligini ta'minlash muammosi insoniyat paydo bo'lgan davrdan to hozirgi kunga qadar davom etib kelmoqda. Demakki, koinotdagi eng kichik zarradan tortib jonli va jonsiz mavjudotning ham o'z o'lchami bor. Fanda bu hodisani metrologiya o'rganib boradi. Joriy yil sayyoramizda Butunjahon metrologiya kuni xalqaro o'lchamlar tizimining doimiy evolyutsiyasi shiori ostida nishonlandi. Poytaxtimizda tashkil qilingan metrologiya 2018 konferensiyasidan muxbirimiz xabar beradi. Ta'kidlash joizki, keyingi yillarda mamlakatimizda ushbu soha rivojiga alohida e'tibor qaratilmoqda, chunki ko'p tarmoqli iqtisodiyotimiz, ilm-fan va umumiy hayotimizni o'lchovlarsiz, ya'ni metrologik me'yorlarsiz tasavvur etish qiyin. Ular o'z navbatida takomillashib, doimiy rivojlanish bosqichlarini o'tmoqda. Natijalar esa bugungi taraqqiyotda o'z aksini topayapti. Xususan savdo-iqtisodiy aloqalar rivojlanib, o'zaro hamkorlik mustahkamlanib bormoqda. Metrologik me'yorlar ularga amal qilib ishlash, ular asosida mahsulot ishlab chiqarish munosabatlar mustahkamlanishiga bosh omil bo'lib xizmat qilyapti. Ustandart agentligida sana munosabat bilan o'tkazilgan jumanda ana shular haqida gapirilib, metrologik islohotlarni davom ettirish, sohada qilinayotgan ishlar, oldinda turgan vazifalar bo'yicha fikr almashildi. So'nggi paytda milliy etalonlar fondi mustahkamlanib, ko'plab miqdorda yuqori aniqlikda ishlovchi o'lchov vositalari xarid qilindi. O'zbekistonda milliy etalonlarning ham soni yildan yilga ortib bormoqda. Bu esa bizning o'lchov asboblarimizning, o'lchov vositalarimizning aniqlik darajasi oshishiga va keyinchalik ushbu o'lchov vositalarining chet elda ham tan olinishiga olib keladi. Tadbirda soha taraqqiyotiga oid ilmiy izlanishlarni davom ettirish, tizim imkoniyatlarini oshirishga qaratilgan yo'nalishlar belgilab olindi.